Hozirgi lavhamiz Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan taqdim etilgan bo'lib, unda ijtimoiy tarmoqlar orqali terroristik va diniy ekstremistik g'oyalar ta'siriga tushib qolgan yoshlar haqida so'z boradi. Bugungi kelib ijtimoiy tarmoqlar kundalik hayotimizning ajralmas qismiga aylanib ulgurdi. Chunki ulardan turli xil yangiliklardan xabardor bo'lishda, turli xil xizmatlar ko'rsatishda yoki o'zaro aloqa qilishda keng foydalanilmoqda. Lekin ana shu yaxshilikka xizmat qiluvchi vositalardan yot kuchlar o'zlarining chirkin maqsadlarida foydalanib, ishonuvchan g'or yoshlarimizni to'g'ri yo'ldan adashtirayotganliklari ham bor haqiqat. Xususan Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanida yashovchi shaxs 2019-2022 yillar davomida Rossiya Federatsiyasida mehnat migranti sifatida ishlagan davrida internet tarmog'i orqali xalqaro terroristik tashkilotlar va diniy ekstremistik oqimlarning g'oyaviy rahnamolari bo'lgan Abdulloh Zufar, Abdulloh Buxoriy, Sodiq Samarqandiy, Mahmud Abdulmo'min va boshqalarning hijrat va jihod qilishga hamda islomiy davlat qurishga chorlovchi ma'ruzalari bilan tanishib, ularning ta'siriga tushib qoladi. So'ngra o'zining mobil telefoni orqali Instagram tarmog'ida profil ochib, 1800 nafardan ortiq obunachilarga aqida parastlik g'oyalari bilan yo'g'rilgan materiallarni tarqata boshlaydi. Shuningdek, u Telegram messenjerida ham Hizbut Tahrir terroristik tashkiloti vakillari bilan aloqa o'rnatib, tashkilot g'oyalari singdirilgan va amaldagi davlat tuzumini konstitutsiyaga xilof tarzda o'zgartirishga xizmat qiluvchi materiallarni targ'ib qilish bilan ham shug'ullanadi. Bundan tashqari, YouTube tarmog'idagi Hizbut Tahrir tashkilotining targ'ibotchisi bilan bog'lanib, uning faoliyatini faollashtirish maqsadida bank ilovasi orqali katta miqdorda pul mablag'i yuboradi. 2022 yilning sentyabr oyida O'zbekistonga qaytib kelganidan keyin ham u g'ayriqonuniy harakatlarini davom ettiradi. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu fuqaroning noqonuniy faoliyatiga chek qo'yildi. Diniy ekstremistik tashkilotlarning ma'ruzalarini eshitib, ular ta'siriga tushib qolmasligini, ularni tanlagan yo'li xatoligini, qilayotgan ishlari qonunimizga to'g'ri kelmasligini aytib qo'ymoqchiman. Hozirda bu qilgan ishimdan Jinoyat ishlari bo'yicha Yakkabog' tuman sudining hukmi bilan mazkur shaxs Jinoyat kodeksining 155-3, 159 va 244-1 moddalari bilan aybli deb topilib, unga nisbatan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi. Sizga yetkazmoqchi